Sahar uyg'ondim, yumushlar bisyor. Tashlab ketay desam qo'ymas qo'rg'ur or. Boshlayman kuch bilan g'ayratim jo'shib, norizo qilmay deb suyukligim yor. O'sha kun keldi, diydor oz qoldi. Poyingizga uchib boraman bugun. 15 kun to'ldirdim sabrla kutib, qalbimdan yechaman og'riqli tugun. Oldilari aniq vaqtni hisoblab, ishlarimni rejalar edim. Endi esa 15 dan 15 ga sanab, sog'ingan chog'larim ichimni yedim. Bo'lgim kelar ba'zan ochiq bir kitob, qo'lingizga tutqazib mana o'qing, nelar bo'ldi qizingiz bilan, poyingizdan boshqa topmadim pana. Yo'q, bularning barchasi faqat xayolda. Ovunishim uchun yaxshi bahona. Tasavvur qilaman sizla suhbatim, ichimdagi aytilmagan gaplarim ona. Tugamaydi ro'zg'or misli g'or.